Gurutur olamaz mı? Ha? O zaman bana kameranı oldu da nama bugün, nama koyuyen bir ayetin halkam eşsin bir çıralı yapırın nama bugün, nama koyuyen Asalamu aleyküm, hamileliğe kızım sile, yakışım sile bana sokak 12 boruş yakalamayı bizi ertelab yolge çıkkamızı şu farzantım hayrullah bizi Muhammed'i Toşken'den betki op geldim Toşken'de farzantım 3 Mart'ta cerrahlık ameliyatı bugünümüz bir madde devlet tamamından yordam olup bolam Hindiston devletiga olib borganmiz ham. Bolamda bir hadimiz yo'q, ichagimiz yaxshi ishlamaydi, o'sib ketaveradi. Hindiston davlatida farzandimda yo'q, ichagida onkologik bor. 70 santimetr ichagini olib tashab, o'zi skusini anaqa ichagi qo'yilishini etishga operatsiyaga 4 yilsam olib borolmayapman. Şu Sardor ekan oldiga 4 yana bosh chegib keldim farzandim uchun. Qayerlarga bordingiz? Kimler kanaka cevap verdi? Hamasını ayting, misol halk bilsin. Çünkü biz öyleyiz de bana, misol men öyleyim. Ben şuna kadar, şimdi misol Uzbekistan fukarasımız, ben şuna kadar, kanakadır tamamlama, devletten ya ki boy, sahavat kursu atı uçuladan, ya ki kanakadır internette yordam kursu tübüreyken, tashkilotlar ne vardırlar var ki? Uşalar yordam, bir arama hakikaten vermeydim. Şunu ben bilsin gibi. Bana bize... Ayting shular. Sahovat ko'mak, hokimiyat tomonidan sahovat ko'makdan hech qanaqa yordam berishmayapti farzandimga, chunki boquvchimiz yo'q bo'lgan qaramay, yo'q, sen pul olgansan bermaymiz deyishdi. Sardor Rahimxonning oldiga bordim Toshkentda, yaqinda anaqaga direktor bo'ldilar, borsam faqat deyotdilar, hech kim yo'q, boquvchisi yo'q, insonga yordam beraman, yordam bermayman dedilar. Keyin Sherzod Musafiyni oldiga Tojikistonga bordik, mana yaqinda borib yordam so'rab farzandim uchun bordim. Qo'limdan kelguncha bormagan joyimiz qolmadi. Noiloj. Yana Sardor akaning uyini eshigini taqillatib kirishga majbur bo'ldim. Boshqa bundan choram yo'q. Bolam yaxshi bo'lib ketishi uchun, yonimda yurishi uchun bosh yigib kelsa ham mayli. Yo'q, yo'q, opa, yig'lamang, joningiz sog' bo'lsin. Do'stlar, mana ko'rdinglar. Assalomu alaykum hammaga. Men to'g'risini aytaman. Ehson yig'ishdi yoki narsani to'g'risini to'xtatdim. Ko'rdinglar. Opam birinchi marta emas, 3-chi marta kelishingizmi? 3-chisi. 3-chi marta kelishlari to'g'risi realni Toshkentdagi joydan kelyapti-da shu inson. O'tgan safar bir martasi kimdir aldab yozib olgan. Kelavering, ha? Yig'lamang, opa. Yig'lamang hozir. Xudo xolasa yaxshi bo'lar inshaalloh. Mana ko'rib o'tirdinglar, jivoy hamma narsani o'zlaring ko'rdinglar, mana sharoitini ko'ryapsizlar, yigitchamiz mana. Blok qilib qo'ymasa, mana yosh bola, o'smay. Jonlari sog' bo'lsin. Do'stlar, nima deysizlar, yordam qilamizmi shu opamizga? Bitta oz-ozdan, ihsonni katta kichigi bo'lmaydi, qo'ldan kelgancha. Shu opamizga mana o'zlarining kartalari, o'zlarining narsalari Toshkentda joydan kelibdilar. Oz-ozdan qo'limizdan kelgancha ihsonni mayda kichigi bo'lmaydi. Umumiy hisobda 10 ming dollar pul kerak ekan. Operatsiyadan borib, aeroportdan borib, operatsiya o'tkazib, qaytib kelishlarigacha 10 ming dollar pul kerak ekan dollarda. Qo'limizdan kelgancha. Mana opa hamma karta so'rayapti. Mana akalarimiz bor, bir saxovatli bir yaxshi insonlar ko'p efirimizda. Kartangizni aytib tursangiz, mana opa men o'zimda ham atab qo'yganim bor. Ehsonman. Birinchi o'zim boshlab beraman. Rahmat. Olib qo'ying. Joningiz sog' bo'lsin. Mana o'zim boshlab beraman. Naqsi bo'lsa barakasini bersa, Xudo xolasa bitta harakat qilamizmi o'g'lar? Bitta harakat qilamizmi o'g'lar? Ketdikmi? Anaqa efir oldi, Sardor aka. Mashina onam sizga atab olib keldilar. Oling. Oling, umringiz sog' bo'lsin. Iloyi bola, yaqin joyda atoq otaning rohatini ko'rib yuraversan. Joningiz sog' bo'lsin, kattakon rahmat. Kattakon rahmat. Joningiz sog' bo'lsin, rahmat. Opa yig'lamang, siqilmang. Hammasi yaxshi bo'ladi, Xudo xohlasa. Kartangizni men aytib turaman. Avgustdan beri boraolmadik, Sardor aka. Nasi borasiz mana, Xudo xohlasa. Mana shu bugun borasiz, mana men aytayapman. Tonggacha harakat qilib bo'lsa ham yig'amiz, Xudo xolasa. Aytganingiz kesinman. Opa, mana shuni bitta varoqqa yozaylik, karta raqamda, chunki mana kartangiz ko'rinmas ekanda.
Allah barakalaringni bersin do'stlar. Ana o'zim boshladim, nasib inshaalloh o'zim tugatdim. Xudo xolisi. O'zim boshlab, o'zim tugatdim. Bular ko'p ketaman, qiziq yo'q, mayli shu. Tanish TikTokga kirmay ketay, shu bola tuzalib ketsin. Vsyo, qolgani bekor. Ozim turishga aytaman. Ha, bormi yozilgani ham? Aha. Do'stlar, boshladik. Bismillahirrahmanirrahim. Soatga bitta qarab qo'yaylik. Soat nechchi bo'ldi aka? Soat 12:26 bo'ldi. 12:26 da mana xudo xolisi ehsonimizni boshladik. Mana shu farzandimiz bilan Toshkentdan olib kelibdilar o'zlarini. Bu qanaqadir o'tib ketyapti. Kelik raqam ulangani bor-a shunda ham? Mana shu telefonga ulangan. Do'stlar, Asaka Bank 8600 iltimos sizlardan imkoniyati borlar. Bo'shashmaymiz, qo'ldan kelgancha biz boshlasak to'xtatmaguncha qo'ymaymiz. Imkoniyati borlar, qo'lidan kelgancha oz-ozdan tashlaymiz. Imkoniyati yo'qlar, chatda omad, lavz deb xudoni gunohga botirmanglar, yaxshi inson ish boshladik. Karta raqamni tindirmay yozib turamiz. Karta raqamni mana bu yerda tindirmasdan yozib turamiz, chunki bitta o'zim aytolmay qolishim mumkin. Kartani ham, klikni ham aytaman tindirmasdan. Mana shu bolachamizga bitta yordam beraylik do'stlar. Ketdik. 8600 1308 0316 bitta ruchka qog'oz olib kelmasam bo'lmadi, borki mana yozib bo'lmayapti-da, mana umuman ko'rinmaydi kartada. Bitta katta qilib yozib bering. Katta qilib, klik raqamni ham, uni ham katta qilib yozib bering. Hamma podelitsiya, duoda bo'lamiz, podelitsiya. Duo qilamiz, podelitsiya. Avvalam Alloh berguchi shifoni sizlar duo qilib tursanglar, Xudo xolasa mana shu bola oyoqqa turib ketadi. Bu nima dokumenti? Bu bizga mana bu otasi yordam bermaydimi? Otam o'zi birinchi ko'chgan kuni bo'lgan kasal. Mana hozir buni bir holatda adasi hozir o'zi yordam bera olmaydi. Qarang, mana buni to'liq qilib, katta qilib yozib bering opa, buni tushunib bo'lmaydi hozir mana. Men keyin yozib bering. Bitta bitta qilib yozib bering. Mana hozir katta qilib yozib bering. Mana otasi. İkide poçkası kurup koyuyor, onunla yordamlar yaptı. Her türlü akaratka boşladı o zaman. Nasip halkımız bile mekanıydı o zaman. Dolayısıyla hemen, dua kılıyla hemen. Bitteden dua kılıyla iltimos, lavz tavz da o zaman. Bana çok iyi, o zaman öyle, çatı doldurma öyle. Karta rakamda aitip durama. Kuldan ki gençe. Kuldan ki gençe. Nasip bu ise? Cennetke bir kadın boyamız. Mayli, shuncha yomonlik ham qilamiz, yaxshilikni ham ko'rsatib qo'yamiz o'zimiz, xudo. Bu nima niki bu? Katta raqam bu. Qaysi biri qaysi biri? Yo'q, bo'ldi shu. Klikda bo'lmaydi. Yo'q, qarang, sen katta raqam 5 ta, 6 ta emas-ku, 16 ta ku buni kodi. Ha? Siz nimaga unda kitobga bo'lib yozdingiz buni? Bitta varaqqa uzun as qilib yozib bering menga. Men to'g'risida. Adashib ketadi. Qorni shunaqa ishib ketadi. Hozir qarang, men siz umumiy hisobda 10 ming dollar yig'ilsa, hozir xudo xolasa nasib bo'lsa. Endi balkim men avvalam berguchi Alloh opajon qancha yig'iladi, narsa qiladi, u men ma'lum emas. Men balkim yig'ilar, balkim bundan ko'p yig'ilar. Masalan, yig'ilsa, necha oydan keyin mana shu bolani oyoqqa turib ketgan ko'ramiz. Xudo xolasa bir oy, bir oydan. Bir oyda Hindistonga olib. Bir oydan keyin xudo xolasa eson-omon operatsiyalar o'tkazib. To'g'ri bo'ldimi, zo'rga qarang. Olib kelaman oldingizga. Klik raqamni ham pastdan so'ring. Bu 19. Ketdi do'stlar. Ketdi do'stlar. 8600 nima bank? Asaka Bank, Uzcard. Asaka Bank, Uzcard, hamma podelitsiya, hamma yig'ilsin. Qo'lidan kelgancha oz-ozdan ketdi. 8600 1306 1991 8990. Do'stlar, qaytaraman. 8600 1306 1991 8990. Qo'ldan kelgancha. Qo'ldan kelgancha oz-ozdan. Ism familiyasi nima chiqadi? Ziyayeva Zulayxo. Ziyayeva Zulayxo. Mana bu yerga yozib beringda opa, siz hamma narsani yozib bering kartada, nima bo'lsa. Ziyayeva Zulay. Uz kart, ha? Uz kart. Asaka Bank.
Bank. Aha, keyin 90'lik. 90'lik. 031. 8. 90'lik. 0. 31. 61. 90. 61. 90. Dardana tushgandan bizga SMS kelish kerak. Mana kelyapti. Kelyaptimi? Aytib turing-da. Qancha tushdi? Mashincha, mashincha aytib ketavering. Do'stlar, ketdik, qaytaraman. 86 00 13 06 19 91 89 90 Ziyayeva Zulayho Uzcard Asaka Bank do'stlar. Kelig raqami 90'lik 031 61 90. Qo'ldan kelgancha tashab turamiz. Imkoniyati borlar, imkoniyati yo'qlar chiroyli duo qilib, mana shu yerda qo'ldan kelgancha yordam qilib turamiz. Moderatorlarimiz, iloji bo'lsa mana bu yerga qadaylar karta raqamni. Moderatorlar bormi shu yerda? Iloji bo'lsa mana shu karta raqamni qadaylar. Moderatorlar biladi-yu, tushganda aytib turing opa, odamlar tashadik, tushdimi so'rayapti bizdan. Ko'rsatma endi SMS orqali chiqdi. Mana bunaqa tashlashyapti deb, mana qabul qilgan pulni deyapti. Yo, tushgan pul sizga SMS bo'lib kelmaydi. Kelyapti. A, shuni aytib turing, bo'ldi. Pul o'tyapti deb turing, o'tyapti deb turing. Pul o'tyapti. Mana tushyapti ham. A, shuni aytib turing, qancha bo'ldi, qancha tushdi? Bu mana Braziliyamisimmi? Braziliyamisim tushdi, Alloh rozi bo'lsin. 5000 sim tushdi, Alloh rozi bo'lsin. 28000 sim tushdi, Alloh rozi bo'lsin. 5000 sim yana tushdi, Alloh rozi bo'lsin. Yana 5000 sim tushdi. 5000 sim yana tushdi og'alar. 50000 sim tushdi, Alloh rozi bo'lsin. Do'stlar, ketdik, davom etamiz. Davom etamiz. Qaytaraman 8600 1306 1991 8990. Ziyayeva Zulayho Uzcard Asaka Bank. Do'stlar, vaziyatni ko'rib turib, sizlar Alloh rozi bo'lsin, qo'ldan kelgancha yordam berib turib, nima qilyapsan bu yerda? Nima qilyapsan? Hayron qolaman bachalar. Bu yana esimiz kelmayotgan bo'lib qoldi, o'qi. Kelmayotgan bo'lib qoldi. Nima bo'lib qoldi tushunmadim telefonga. Umumiy zoom tushdi. Qarang, umumiy zoom mani ko'rsatish kerak. Mana bu pastda tushayotgani ko'rsib ketish kerak. Yuzim tushdi yana. Yana yuzim tushdi, Alloh rozi bo'lsin. Kim tashayotgan bo'lsa ham ism familiya ko'rinmaydi. Alloh rozi bo'lsin. Qo'ldan kelgancha harakat qilib turamiz, do'stlar. 8600 1306 1991 8990 Ziyayeva Zulayho Uzcard Asaka Bank. Umumiy hisob qancha tushganini ham ko'rsatib ketaverish kerak. Sizning kelingiz ishlamayapti. Ishlamayapti. Hammani familiyasi bilan chiqyapti mana. Hammani familiyasi. Tushunmayapsiz, opajon. Qarang, mana kelib telefonda 1000 so'm tushsa, 1000 so'm. 2000 tushsa 2000, pastida 3000 bo'ldi, 5000 bo'ldi, 10000 bo'ldi, 100000 bo'ldi, 1 million bo'ldi, yozib ketaverish kerak. O'shani topib bering, men tushunmayman siz telefoningizni. Do'stlar, 8600 1306 1991 8990. Uzcard Asaka Bank og'alar. Ziyayeva Zulayho nomiga chiqadi. Kelig raqami +998 90'lik 031 61 90 kelig raqam. Do'stlar, omad lavz yozguncha mana shuni hech bo'lmasa qaytarib karta raqamni yozib tursanglar, xudo xohlasa Allohdan mukofotini olasizlar. Allohdan mukofotini olasizlar. Og'alar, omad lavz yozish uchun emas, bir mana bu yerda kasalma shu bolaga yordam berish uchun efirda o'tiribmiz. Xudo insof bersin sizlarga ham. Alloh insof bersin ozroqqina sizlarga ham. Xudo insof bersin. Sardor aka, mana umumiy hisob. Chiqdi. Umumiy hisob qancha? Mana mana pastida chiqdi. Qancha shu? Sardor gangsterdan Alloh rozi bo'lsin. 10 million anaqa. Odamlar tashayapti, juda ko'p odam tashayapti. Opa, siz aytib turmasangiz, chiq-chiq aytib turmasangiz bo'lmaydi. Aka, efirizda o'chirib, mana unga qarab bering. Bu qancha pul tushyapti, qayerga tushyapti hozir? Mana qarang mana. Ana bosmay ana turibdi-ku. Qancha 2000 so'm tushdi hozir? Yo'q, hozir. Opshi, qancha shu? Mana. Mana. Bir 85 ming to'q. Yo'q bu. 10 million. 10 million. 859423. Ha, shuni deb turing-da, aytib turing. Do'stlar, 10 million yig'ilibdi, Alloh rozi bo'lsin. Kim tashayotgan bo'lsa ko'rilmayapmiz. Yoshlari katta ayol, apa bo'lmanglar.
10 milyon sum, 10 milyon 800 ming sum bo'ldi. Ketdik, davom etamiz. Bularda yaxshi ishlaringiz, telefonlari, pilaymi va bolamiz. Telefonlari ham eskiroq ekan. Qapa bo'lmaysizlar, akalar. Kim tashayotgan bo'lsa, Alloh rozi bo'lsin. Alloh uchun qilyapmiz, akalar. Qizig'i yo'q. 10 milyon 800 ming sum bo'pti. Qaytaraman 86.00 13.06 19.91 89.90 12 million bo'ldi. 12 million sum bo'ldi. Ziyayeva, Zulayho, Uzcard, Asaka Bank. Mashib olachamizga 10 ming dollar pul yig'ishimiz kerak, og'alar. Qarang. 12 qarang, opajon. Klikmi, nimadir degan programma bor. Paymaymi degan. O' mana, mana endi to'g'rilandi. O' mana. Antenna yo'q. Shunaqa-da. Shunaqa-da. Antenna yo'q. Do'stlar, tushyapti, ketdik. 13 million sum bo'ldi. 13 million sum. Akalar, oz-ozdan qo'ldan kelgancha 1000 simdan bo'ladimi, 10 ming sim bo'ladimi, 100 ming sim bo'ladimi? Qo'lidan kelgancha. Alloh rozi bo'lsin. Kim tashayotganligi mana, do'stlar, tinimsiz kelyapti, uspet qilib bo'lmayapti. Chik-chik-chik kelyapti mana, mana qaranglar. Tinimsiz kelyapti mana, Alloh rozi bo'lsin. Un faqat umumiy summani aytib turaman. Faqat katta umumiy summani, oxirgi katta summani aytib turaman. Oxirgi summani aytib turaman. Kim tashayotgan bo'lsa tushyapti. Karta o'zlarining qo'llarida, kelig bizda. Do'stlar, ketdi. 86.00 13.06 19.91 89.90 Uzcard, Ziyayeva, Zulayho, Asaka Banki do'stlar. Kelig raqami +998 90 031 61 90. Qaytaraman. 90 lik kodi bilan 031 61 90 do'stlar. Chet elda yurgan, Rossiyada, Amerikada yurgan akalarimiz, ukalarimiz mana shu klik raqamga tashlasanglar bo'ladi. Turkiyada bo'lasizlarmi, qayerda bo'lsanglar ham klik raqamga tashlasanglar primo kelib tushadi og'alar. Klik raqamga 14 million so'm bo'ldi og'alar. Ketdik, davom etamiz. 86.00 13.06 19.91 89.90 do'stlar. Ziyayeva, Zulayho, Uzcard, Asaka Bank. Qo'ldan kelgancha duo qilamiz, efirni podlitsa qilamiz, telefon qilayotganlarga ham Alloh insof bersin, telefon qilib ham bezovta qilishyapti, internetni qotirib. 15 million so'm bo'ldi og'alar. Ketdik, davom etamiz. Og'alar, hamma podlitsa. Hamma podlitsa, Alloh rozi bo'lsin, qo'ldan kelgancha. Boricha akalar, boricha ketdik. Davom etamiz og'alar, davom etamiz. Shuni ukamga shuni ayting, manzada turibdi. Mana uni Wi-Fi'ga ulab bersin. Tushkani ko'rib turamiz. Ketdi, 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 tushyapti. Kim tashayotgan bo'lsa Alloh rozi bo'lsin. Kim tashayotgan bo'lsa rizqidan, o'zini narsasidan, o'zini ana o'zidan orttirib tashayotganlardan hammasidan Alloh rozi bo'lsin. 15 million 500 bo'ldi og'alar. Ketdik, davom etamiz. Amerikadan bo'lsa ham klikka tashlasanglar bo'ladi. Mana uni Wi-Fi'ga tez ulavor, tez ulavor. Do'stlar, 86.00 13.06 19.91 89.90 Ziyayeva, Zulayho, Uzcard, Asaka Bank. Qaytaraman. 86.00 13.06 19.91 89.90 Ziyayeva, Zulayho, Uzcard, Asaka Bank do'stlar. Klik raqamlarini qaytaraman. Chet elda yurgan, Rossiya, Turkiya, Liboy davlatdan tashlasanglar bo'ladi. 90 lik kodi bilan 031 61 90 do'stlar. Mana shu yerda omad lavz yozishdi o'rniga mana shu karta raqamlarni yozib turib, efirda podlitsa qilib hammani yig'ib mana shu yerda qilib tursanglar, xudo xolasa sizlarga ham Alloh ajrini beradi akalar. Alloh ajrini beradi. Mana shu opamiz mana yangi kirganlar diqqatiga. Ular hammalarga Allohim payg'ambarimizdan Toshkent qo'shni bo'lishlar nasib qilsin ilohim. Nasib bo'lsa, mana shu yordam berayotganlar, yordam berayotganlar xudo xolasa jannatda ko'rishlar nasib qilsin hammamizga. Do'stlar, 86.00 13.06 19.91 89.90 qo'ldan kelgancha Ziyayeva, Zulayho, ihsonni mayda kichigi bo'lmaydi. Qo'limizdan kelgancha qancha bo'lsa tashlash davom etamiz. 16 million so'm bo'ldi do'stlar. Men aytib turaman, umuman katta hisobdi. Mana unaqa telefon qilayotganlarga ham hozir bitta gapim bor. Alo. Ha, o'chirib ham qo'yadi mana ihsonni bo'lish uchun. Nayzorda ham bor opa. Hozir klik raqamingizni aytyapman-ku. Telefon qilyapti-da. Everni to'xtatib qo'yamiz, everni o'chiramiz degan maqsadida sizni ko'ra olmay. Shu ishni yo'q, bular ko'ralmaydigan insonlar.
Bro, bir gendim bula kuralmış. Çünkü hepsi mi? Telefon kılıp, azına kadar. Bir amide. Ha, şuna kıyın sorularım var. Ben telefon kılıp yaptım. Allah razı olsun. Dostlar, gitti. Allah sebep çıkıyor. Canlar sağ olsun. Yo, ben bir adlı bir insan. 16 milyon 200 milyon buldu o kadar. Kartta rakamını tındırmasından yazıp duruyorlar. İltimaz. Mesela moderatörlerimiz yok mu? Bizde moderatörler yok mu? Bana bir kadap koyuyorlar diye moderatörler yok mu? Şu bitti, o degene mesela kartta rakam kadap koyulmasınlar. Kulumuz sınadı mı? Mümne irini yapız ha? Moderatörlerimiz, kanı bizde efirimizde duruyor diye moderatörlerimiz, kanı. Dostlar, moderatörlerimiz. Kartta blok buldu. Dibiyoz yaptı adamlar. Kartta blok doğdu, utma yaptı. Tohta. Gördünüz mü? Telefon kılıp bana kartta izi blok buldu. Ben şuna iyi soruyorum bu. Ana, gördünüz mü? Kartta blok. Asaka ben çıkmaya kaldı. Bunun kimlik ulanmagan de. Ya onu ulanmagan. Bu blok bo'ladi bu savdo. Qaysi biri? Banki borib o'shtirasiz, tasha bo'lmay qoldi deyapdi odamlar. 16 million to'pdi. Qolsa, erta-berta tasha bersa bo'larmi ekan demoqchi. Men bo'langan. Yordam pulish. Klik bo'langan. Yo'q, yo'q, shu yozing, bo'ldi, shu. Yozing. U blok telefon qilib kartasini blok qildi opani. Az şu telefonunu kaçıp durup, telefonu kalama az, uzun telefonu kalama. Dostlar şaşmayla. Blok yaptı. Yok, blok diye yaptım, ben hemen yazı yaptım. Utum yaptı, çıkmaya kaldı kertesi. Bana tezleştireyim. Kanka ben şuna bak yazayım. Ya bunu uzun kolum gibi koyayım, korunarak hemen. Bana. Korun, sen bu. Klik rakamını yazayım bunu. Klik, niye mi şu ziyayı basılıyor? Çünkü, dostlar kertten almıştıramız. İlacı bize vize bugün dedi. Primo Amerika'dan 10 kişi taşa uğrardı o pulda da doğrusu da. Vizeni ulatken mi sıkıntı? Vizeyi ne yapıp kime gelsin? Vizem ulanmak ya. Yani muhum kartta ağzı Uzbekistan'da vize bir şey yok. Bitti vize bu şey. Lübbo devletten pulam çıkararsınız, pulam hop kırarsınız da. Şuna hakkı koyuş kere de. Ağzı onda umumi hesap kaç yıkıldı ağzı o kartta? Bana. Kuzlar. Bazı bir sebeplerge kura, bana şu primo evirimizde turgen insanlar, Allah razı olsun, kuldan giyince. Kim telefonu bana şu telefonu giyen insanlar, Huda insan versin. Huda insan versin. Dostlar, o kartta rakamda almıştıramız, o kartta blok buldu. O kartta blok buldu, limitke çöp kaldı. Ertege bari uzları açtıradı, ben sizge pulma bulak ut gezildi deyip geldim, ahur geçimiz. Opşim 16 milyon 778 milyon bu karttaki yığıldı. Allah razı olsun. Kim taşıgan bulsa, kim taşıgan bulsa, Allah'dan kaçsın. Dostlar, yolları sağ olsun. Nasip bana olsun. İkinci karttan ayetçi devam ettirme. İşledi de bir olsun. Yok mu? İşledi. Ha, yana işlep gitti. Yana işlep gitti. İşlep gitti. İşlep gitti. İşlep gitti. Huda gem yok kan tamamını bırakın. İşlep gitti. İşlep gitti dostlar. İşlep gitti. İşledi. İşlep gitti. Ha, pul çüşü yaptı. Pul çüşü yaptı. Asılıp koyma yaptı. Çüşü yaptı. Oğlar gittik. Gittik. Devam ettim. 86-00-13-06-19-91-89-90 dostlar. Uzkart, Ziyeva, Zulayho, Asaka Bank. Hemen dostlar. Bana şey verdi. Oturken 11 bin adam padeletse kısak 100 bin bulamız. 10 bin adam bacar olmayıdıken işte 100 bin bir tane bacar koyamız. Çünkü hepsiler mi? Biz öyle gençlik adamlarımızda yürek kan olmaz. Toş bağırmaz. Hama koldan ki genç yordan bir işte koklaydı. Padelitse kliler 15 tadan dostumuz geyifirdi. 15 tadan dostumuz geyifirdi padelitse. Gittik, gittik, kupenşeyle gittik. Dostlar koldan ki genç. Kolumuzdan ki genç. Hama padelitse. Hama padelitse. 100 bin adam bu sek bir tane kalkılamız. Oturmayımız birbirimizge paddeşge birelik Müslümanlar. Kim, kayırdan, Kazakistan'dan, Kırgızistan'dan, kaysi millattan, kaysi bir narsadan, mansup buluştan katli nazar, şu bolaga yordam beredigen insanlardan Allah razı olsun. Gittik. 86-00-13-06 89 bin şutumge taşışıptı, 3 madde. Mayli, onu maz, bizge nargini umumi katta summani aytib ketaverasiz. 86-00 Opa bu yana to'xtadi. To'xtadi, lekin tushib. Bo'lishi mumkin emas. Hozir umumi hisobda ham bizga ko'rsatmayapti. Tushunyapsizmi? Pul mablag'i o'tkazib bo'lmayapti. O'tkazib bo'lmay qoldimi yana do'stlar? Karta yana ishlamay qolyapti. Opa sizni kartangiz nima unaqa? Bay bay yo'lagandagi ishlar bo'lib qolmadimi?
Telefonda kiligiga kartani taqli yo'q, hozir bular aytyapti, karta bo'ldi, blok bo'lganda ko'rsatyapti, chiqmayapti deyapti, to'g'ri raqam tushunamizmi? Bo'ldi deyaptilar-ku, blokdu. Nargisini beraveringlar bo'lmasa. Nargisini bering, ketdi. 16 million 8 ming so'm yig'ildi unisiga, do'stlar. Qaytaraman yangi karta. Duoda bo'lib turganlar ham Alloh rozi bo'lsin, jonlari sog' bo'lsin. Ziyeva Zulayho 86 00 06 09 49 39 42 00 qaytaraman 86 00 06 09 49 42 00 akalar Uzcard Ziyeva Zulayho bu ham Xalq banki opamda o'zini kartasi faqat ikkinchi kartasi narigi karta blokka tushib qoldi do'stlar mana bu yerda Laus Omad yozayotganlar ham to'xtatib turib oz-ozdan shu karta raqamni yozib turinglar. Xudo insob bersin. Lavzingga bular ketsin bir yaxshi gapiraman sizlarga. 8600 0609 4939 4200 Uzcard Ziyeva Zulayho Xalq banki qo'ldan kelgancha do'stlar, kelig raqam o'sha 90 lik kodi bilan 031 61 90 do'stlar. Ikkala kartaga ham tashavoringlar. Qizig'i yo'q, qaysi ishlasa. Uzcard bor mana, Xalq banki bor, bunisi Asaka bank. Ikkalasi ham bitta shu opamni anosiga tushadi. Podletsiya qilamiz, duoda bo'lib turamiz, qo'limizdan kelgancha. Mana bunga tushibdi. Ha, endi bunga tushib ketdi. Ha, bunisiga tushyapti mana. 500 ming so'm bo'ldi, Alloh rozi bo'lsin. Kim tashayotgan bo'lsa ham 500 ming so'm bo'ldi. Mana Xalq bankiga tushyapti. Bu kartaga tushyapti, akalar, bu kartaga tushyapti. Bu kartaga tushyapti. Bemalol Xalq bankiga tashlayveringlar. Qo'ldan kelgancha oz-ozdan ketdik. To'xtab qolmaymiz, akalar, 10 ming dollar pul kerak. 10 ming dollar qo'ldan kelgancha bir bersanglar ehsonni mukofoti ehson bo'ladi. Sizlar bir bersanglar, Xudo xohlasa mingni beradi. Xudoni o'zi mingni beradi. Allohim ajrini beradi. Bu to'g'risi mana misol любой inson 20 ming so'mga simichka sigaretam chekib qo'yadi bir kun. 50 ming so'mga da, to'g'rimi misol? Любой. Puli yo'q ham 50 ming so'mga sigaret chekib qo'yadi. O'shani pulini oz-ozdan yordam qilsa, masib oloyoqqa turib ketsa, ettimas tashagan pullaring sizlarni jannatga bir qadam bo'ladi. Jannatga bir qadam bo'ladi. Simichka ham sigaret ham chekib qo'yamiz uni. Ya bu hammadan yosh bo'lgan. Mana bu yerda 16 million ko'rsatyapti. Yo'q, yo'q, mana u kartani ko'rsatdi. Ha, ikkita kartadan ko'rsatyapti. Lekin bir katta raqam yozib kelsa. Ketdi do'stlar, ketdi. 750 ming so'm bo'ldi. Katta raqamni yozib turinglar. 8600 0609 4939 4200 karta raqamni tindirmasdan yozib turinglar. Uzcard Ziyeva Zulayho nomiga chiqadi. Xalq banki qaytaraman 8600 0609 4939 4200 qaytaraman 8600 0609 4939 4200 Uzcard Ziyeva Zulayho nomiga do'stlar. Podletsiya qilayotganlar, yordam qilayotganlar hammasidan Alloh rozi bo'lsin. Xudo bir bergan bo'lsanglar ming qilib qaytarsin. Ehsonning mukofoti ehson bo'ladi do'stlar. Shu bolaga yordam beradigan har bitta insonga rahmat. Ota-onasini hazlarga olib borish nasib qilsin, Xudo xolasa. Uzcard ketdik do'stlar. 825 ming so'm bo'ldi bu kartalarida. Uzcard Ziyeva Zulayho nomiga 8600 0609 4939 4200 imkoniyat boricha ehsonda mayda kichigi bo'lmaydi. Qo'ldan kelgancha ikkalasiga ham tashlayveringlar. Bu ham limit degan. Mana odamlar shuna deyapti. Nima bo'lgan kartangizga o'pasiz? Ikkala kartangiz ham limit. Lekin pastayni shu nomer, pastayni shu ikkita kartam, uchta kartam katta yo'q. Bular qilib tashlashmayaptimi? Kelganda. Kimdirlar, mana dushman dushmaningiz bo'lmi bironta? Mana bitta u karta menda uyda qolgan uni. Hozir kim telefon qildi, ana shu nomerga telefon qilinglar-da, ana shu kim bo'lsa, mana shu telefon qilgan odam qildi ana shu narsani. Tushunyapsizlar? Kim ko'rasizlar telefonni? Kim mana telefon qilgan? Kim?
Mana mana kim telefon qildi hozir? Mana men bu ham hozir qatti nomeri bilmayman 7 dan boshlangan. Rossiya ekan u. Qovatdi mana. Blog bo'lib qoldi. Yo'q, menga telefon qilishyapti. Qarang. Do'stlar. Qarang, buni qilamiz bo'lmasa. Assalomu alaykum. Alloh rozi bo'lsin. Mana shuncha hozir primodan yig'ildi. İkala kartta hem kuflanıp oldu. Ziyayı bazılayı hapıp çıkardı. Opsumman kılamız. Bitti video kılamız. Visa kartınızı koyamız. Amerika'da çift devlette yürgen insanlar. Onge hem primo uşa karttan oğza gaitamız. Primo çıkardı. Vakti olmasın. Kim telefon kılayken bu ise? Akacan, nene karayın? Bana berdi 10 bin adam sizge karabı tuttu. Yaksa mı zor mu şu? Kim aka Züleyha? Aka? Kartta nomeri etindim. Alo. Kartta nomeri efirde aytılı yaptı. Kürümü izni basa kılayıpsa ne? Alo, nima izdivassa qilyapsan? İzdivassa qilishini qarang-da, 10 ming ta odam mana bu yerda aytib turilibdi-ku, karta raqam. Nima kerakli bor unaq qilib? To'g'risida aytilib turibdi-ku, yolg'on gapirilmayapti-ku, o'zi aytyapti. Qanday bir odamlar bor biladi, hayron qolaman. Qarang-chi, u yana bizga bormidi? Aniga ulanmaganda. Telefon ko'rinmagan, kelik yo'q, chiqmaydi. Kelik yo'qsa, 850 mingdan qotdi. Qotdi. Bunday qilamiz. Shoshmanglar. Opa, qarang. Faqat qarang. Buni qilamiz. Misol qo'ldan kelgancha mana shuncha inson padishkada bo'lsa, shuncha inson padishkada bo'lsa, hozir mana shu zapiska ham olib turishibdi. Zapiska ham olib turishibdi odamlar. Ertaga mana shu video TikTokda tarqalgandan keyin iloji boricha maksimallik yordam berish qo'lidan keladigan insonlargacha tarqaladi. Sardor qarib buni hozir visa kartasi ham yonlarda emas ekan, kelmagan ekan. Visa kartani bilasizmi uni o'tkazasiz? Bilsangiz bo'ldi. Men kodda bo'ldi, kodda bo'ldi. 10 ming hisobda qancha pul tushdi? 10 ming. Ikkovini ko'ring, ko'ring, telefonni qo'lingizda olib, hayajonlanmang, shoshilmang. Men bitta video qo'yib beraman. Video orqali ham qanchadir yordam bo'lsa, men telefon qilib, "Bashincha bo'ldi" desiz, xalqqa bitta rahmat aytib qo'yamiz bu. 17,5 million bo'ldi, obshi. Obshi karta bilan 17,5 million. Do'stlar, 17,5 million so'm pul yig'ilibdi, jonlari sog' bo'lsin. Hozir visa kartalarini qo'yib, bitta chiroyli video qo'yaman. Kim tashlagan bo'lsa hammasini ota-onasiga rahmat, bir so'm bergan bo'lsalar Allohdan 1000 so'm bo'lib mukofoti bilan qaytsin. Jonlari sog' bo'lsin. Toshkentdan kelgan ekanlar, do'stlar, video qo'yaman, visa kartani aytaman. Faqat sizlardan nima iltimos bo'ladi? Aytaymi, nima iltimos bo'ladi? Shuni hozir video joylanganidan kirib turib bitta like, bitta report, bitta duo qilib kommentariy yozib qo'yish bo'ladi xolos. Sababi birdan sizlar ozgina like bosganlaring evaziga video tarqaladi. Juda ham ko'pchilik insonlar o'sha yerda video orqali ham tashishadi. Duoda bo'lib turganlar hamma-hammasiga rahmat. Ketdik. Bitta video qo'yamiz. Videodan davom ettiramiz tashashni. Alloh rozi bo'lsin. Kim tashagan bo'lsa Alloh rozi bo'lsin. Ketdik. Videoda orqali tashaymiz. Video orqali. Do'stlar, ketdik. Video orqali tashaymiz.